Assalomu alaykum, Amirjon kanalining ashaddiy muxlislari hamda chorva ishqibozlari. Aka-ukalar, 100 bosh hisori qo'chqor va sovliq qo'ylarimiz keldi. Kimga qo'chqor hamda soliq qo'ylar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar aka-ukalar. Qo'zlardan ham bor, xudo xolasa kelishtirib beramiz. Sog'lom qo'ylar mana. 100 dona. Narxlariga keladigan bo'lsak, aka-ukalar, 2 300 000 dan 3 300 000 gadir. Kelib, tanlab, ko'rib olaverasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati Marhamatni O'qtisida aka-ukalar. Mana qo'chqor mana shu qo'yimiz ham. Mana. Ko'proq bu yerda qo'chqor aka-ukalar. Hammasi xudo xohlasa sog'lom yeb turgan qo'ylar. Telefon raqamlarimiz 95 kodi bilan 015 70 27.